Sağlıqını saqlash sohasidagi yangilanishlar tez tibbiy yordam xizmat faoliyatida ham yaqqol aks etmoqda. Mamlakatimizda 2016-yilda 800 ta tez yordam shoxobchasi va 1890 ta tez tibbiy yordam brigadasi faoliyat yuritgan bo'lsa, ayni paytda ularning soni mos ravishda 1666 ta va 2824 taga yetkazildi. 5 yil avval tarmoqda bor yo'g'i 24 ta reanimobil xizmat ko'rsatar edi. Bugungi kunda esa ular soni 435 taga yetgan. Muhimi, operativlik bilan birga natijadorlik ham oshdi. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Andijon filialining yangi binosi foydalanishga topshirilishi ham tibbiy xizmat sifati va samaradorligi yuksalishiga xizmat qiladi. Xalqimiz salomatligini ta'minlash doimo ustuvor vazifa bo'lgan. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, mazkur markazning joriy yil rekonstruksiya dasturi rejasi bo'yicha 2 blokda 95 o'rin, bolalar jarrohligi va neurotravmatologiyasi, ginekologiya, kardiologiya bo'limlari faoliyat boshladi. Shuningdek, yangi qabulxona va reanimatsion blok majmuasini mavjud bino bilan ulash uchun 264 kvadrat metr joyda qurilish ishlari amalga oshirish maqsadida 8 milliard 600 million so'm mablag' ajratildi. Mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan esa 1 milliard 400 million so'm yo'naltirilib, filialga kelgan bemorlarni qarovchilar uchun ham kutish zali qurib bitkazildi. Xodimlar uchun va bu yerga murojaat qiluvchi bemorlar uchun barcha qulayliklar yaratilgan, zamonaviy diagnostika asboblari bilan jihozlangan, yurtboshimizning tibbiyotga bo'lgan e'tiborlari, xalqimizning sog'lig'iga bo'lgan e'tiborlari tufayli juda ham bir chiroyli bino topshirilmoqda. Tibbiyot xodimlariga juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Xalqimizga chin dildan yuqori sifatli tibbiy yordamlarni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Binolar 2018-2019 yillarda 4.2 milliard so'm mablag' ajratilib, filialning 60 o'rinli A blok 1, 2, 3 jarrohlik bo'limlari to'liq rekonstruksiyadan chiqarildi. Binoda havo almashinuvini ta'minlash maqsadida ventilyatsiya tizimi o'rnatildi. Bemorlarni tashish uchun mo'ljallangan lift va lift shaxtasi qayta ta'mirlandi. Avvallari qabulxonalarimiz alohida edi. Hozirda 2 ta qabulxonalar bitta bo'ldi. Sharoitlar, reanimatsiya bo'limlari, operatsiya bloklari ochildi. Bemorlarimizga keladigan qarovchilar uchun alohida kutish zallari bo'ldi. Yangi chiroyli fontanlar, favoralar ochildi. Biz shunga yarasha Xudo xolisa o'zimiz mehnatimiz bilan, bor kuch g'ayratimiz bilan ishlashga harakat qilamiz. Ushbu rekonstruksiya va qurilish ishlari uchun esa filialga ajratilgan respublika mablag'lari hisobidan jami 26 milliard 390 million so'm sarflandi. Endi bemorlarni qabul qilish, ularga o'z vaqtida tibbiy xizmat ko'rsatish yanada yengillashdi.